Alaykum Gilam bozor obunachilari. Sizlar so'ragan, biza kutgan yuklarimiz keldi. Yine Xudo xolasa qizilni sevuvchilar uchun qizil gilamlarimiz keldi. Дорожка lar ham yine Xudo xolasa do'konlarimizga olib borib hammasini full размер da qilib qo'yamiz. Yon tarafda mijozlarimizni доставка lari chiqib turibdi. Xudo xolasa yine kesib uylarına borib ham Xudo xolasa peshonni, котелон ni bo'lsa kesib taxlab beramiz obunachilar. Chandam ko'rsatamiz sizlarga. Bular ham клиент niki. Xudo xolasa yangi yuklarimiz ham kelib turibdi. Şimdi bizdan gilam olsangizlar chetlarini kesib, qolgan o'lchamizga chiqarib, tikib beriladi yine. Bu ham mijozimizniki ham oqshom olingan клиент niki yine zich original va jog'onlar chetlarini oylov qilganmiz. O'zi o'lchami 1,5 bo'lgan, 1,30 ga chiqarib qo'yibmiz obunachilar. Yangi yuklarimiz kelib turibdi. Xudo xolasa bularni yana video qilib joylaymiz yine. Qizillarni full размер da qilib qo'ydik. Дорожка lari magazinimizda размер lari tugayadi. Hozir endi mavjud. Xudo xolasa kelasizlar. Yine high-techlarni ham qilib qo'ydik. Qimmat variantidan bularni bilasizlar obunachilar. 220 ming so'mlik varianti bular. Original va SAG firmaniki. Xudo xolasa, в общем sifatlari zo'r chiqqan, narxlar ham arzon chiqqan obunachilar. Bularni kelasizlar, bemalol kelib shu gilamlarni bir oydan 6 oy odim qarz olishlaringiz mumkin. Sizlarga hozir ochib ko'rsatamiz. Obunachilar yana ochib ko'rsatamiz, ko'ringlar. Ikki yondan ikki xil to'lanadi. Xudo xolasa bular sifatlar вообще zo'r. Bir yandan ochiq цвет, bir yandan темный цвет, Xudo xolasa bo'ladi. Kelasizlar. Masalan, shunda 10 metr oladigan bo'lsangizlar, eni 1,5lik, birlikini masalan olasizlar 1,5 xohlagan turda o'lchami bor obunachilar. Kelasizlar, чистый фирменный vaz bo'ladi. Xudo xolasa kelib o'zlaringiz ko'rsangizlar bo'ladi. Zichligi, sifatining. Xudo xolasa yine hali ruloni buzilmagan. Toza issiqqina tovarlar bo'ladi yine. Kelasizlar bemalol. Masalan 1 metr 10 metr olsangizlar 10 kvadrat. U degani 2 million 200 ming so'm pul. 2 million 200 ming so'mdan obunachilar 6 oyda bo'lib bo'lib to'layverasizlar. Ustidan foiz hech vaqt qo'shilmaydi xudo xolasa. Yine bunda 1,20si, 1,5i, 1 metrligi, 2, 2,5 hamma o'lchami bor. Gilamlar ham bor. Gilamni ham bir ochib ko'rsatamiz. Endi bu yerda assortiment ko'p. Obunachilar kelasizlar. Bemalol o'zlaringiz kelib, qizil deysizlarmi, ochiq deysizlarmi, синий, oq цвет, молочный assortimentdan muammo yo'q obunachilar. Hozir gilamini ham ochib ko'rsatamiz. Obunachilar yine gilamini ham ochadilar. Masalan, gilami 3 metr, 5 metrlik gilam bo'lsa, qalin eng original gilam bo'ladi. Narxi 220 ming so'mdan kvadratini kirsak, ana bo'ladi 2 million 200 ming so'm. Buni 6 oyda bo'lib to'laysizlar. U degani 550 ming so'mdan tushadi. Obunachilar eng qalin original vaz bo'ladi yine. Gilamimiz jo'nadi. Bu yandan bir xil rang, bu yandan bir xil rang bo'ladi xudo xolasa yine. Xohlasangizlar qizil, xohlasangizlar ochiq цвет yine bu yon tarafda ham gap turibdi yine high-tech gullari. Yine bundan keyin orqasi rezinali vazlarimiz keldi obunachilar. Kelasizlar, xohlagan turdagi gilamlarni aytganimdek usti foizsiz bo'lib to'lay olishingiz mumkin. Bu gilamlarimiz ham yine full assortimentda qilib qo'yibmiz. Magazinimizda keng assortimentdagi gilamlar, дорожка lar, ковролин lar yine hamma assortimentlarimiz ko'p. Bemalol kelib bir oydan 6 oy odim bir pasport, bir plastik evazini olib ketishingiz mumkin obunachilar. Kelasizlar, mana telefon nomerlarini qoldiramiz. Pasport, plastik olib kelasiz. Eron, turk gilamlarga qiziqadigan obunachilarimiz bo'lsa, yine haqiqiy yine Eron gilamlarimizdan keldi. Bular ham keng assortiment qilib qo'yibmiz. Xohlasangizlar bular ham narxlarini вообще bomba narxda qilib qo'yibmiz obunachilar. Kelasizlar, bular ham narxlari arzon chiqqan yine sifatlarini ko'rishlaringiz mumkin obunachilar yine. Maylik yine. Bularning qalinliklari 0,8 bo'ladi obunachilar. Orqalarida кожа bo'lmaydi yine. Avvalgi videolarda ham aytganmiz, xohlasangizlar турецкий gilamlarimizdan berishimiz mumkin. Xohlasangizlar эронский. Kelasizlar obunachilar, bir pasport, bir plastik olib kelasizlar. Xohlasangizlar naqd pula, xohlasangizlar qarzga savdo etishlaringiz mumkin obunachilar. Bemalol kelib keng assortimentdagi gilamlarni bir oydan 6 oy bo'lib bera olishingiz mumkin. Yaxshi joyi ustidan pul minmaydi, bankka aralashmaydi obunachilar. Kelasizlar, выбор imiz, assortimentimiz juda keng, xudo xolasa. Ning tovarlarimiz kelishda davom etib turibdi. Hammani bozorimizda kutib qolamiz.